Barchaga assalomu alaykum, do'stlar, qadrdonlar. Yaproq Home'da yangiligi zo'ri. Do'stlar, qadrdonlar, qaranglar, коробочный плед, yozgi ko'rpa, покрывал, постель juda ham ko'pchilik so'rashganiga biz shunaqa orange rangli летний ko'rpalarimizni olib kelib qo'yganmiz. Xabaringlar bor, qaranglar. Kimga shunaqa упаковка da kerak bo'ladigan bo'lsa, bunisidan ham bor, xohlasanglar коробка li variantidan ham bor. Do'stlar, qadrdonlar, skrinshot qilib olsanglar bo'ladi mana. Rasmda qandoq ko'rsatilgan bo'lsa, xuddi shunaqa 100 ga 100 chiqadi. Набор bo'ladi. Набор da ikkita наволочка, bitta простыня si va bitta летний ko'rpaligi bo'ladi, do'stlar. Mana летний ko'rpaligini bitta ochib обзор qilib ko'rsatamiz. Mana. Shunda ko'rasizlar. Rasmda qandoq bo'lsa, xuddi shunaqa chiqadi, do'stlar. Размер lari 2 ga 2 30 bo'ladi. Простыня larining размер i 2,5 ga 2,5, xuddi shunaqa однотонный rangda bo'ladi. Keyin наволочка lari 50 70 ikkita bo'ladi. Do'stlar, qadrdonlar, mana ko'rishingiz mumkin. Bu birinchisi va bu ikkinchisi. Xo'p, narxlar bilan tanishtirib o'tamiz, do'stlar. Agar shunaqa упаковка da bo'ladigan bo'lsa, 250 ming so'm qilib beriladi. Оптом ga yana kelishadigan joyimiz bor. Agar mana bunaqa коробочный holatda bo'ladigan bo'lsa, mana sovg'a salonga juda ham ajoyib tanlov, mana. Xuddi shunaqa коробка da bo'ladigan bo'lsa, 350 ming so'm qilib beriladi, do'stlar. Agar оптом ga kerak bo'ladigan bo'lsa, yana o'tib beriladigan joylari bor. Hurmatli xaridorlar, bemalol murojaat qilsalar bo'ladi. Оптом kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqamiz. Доставка xizmati kerak bo'ladigan bo'lsa, Directga o'tamiz. E'tiboringiz uchun rahmat kattakon.